Assalomu alaykum, hurmatli Unidrivers obunachilari. Bugun biz Rankin Motors avtosaloniga kelganmiz, Sergelida joylashgan. Asosan mana Changan brendini Deepal mashinalarini sotishar ekan. Bugun bu dilerimizga Pandora avtosignalizatsiyalarini o'rnatib beramiz тестовый mashinalariga va salon egalariga ko'rsatamiz. Nasib qilsa, hamkorlik yo'lga qo'yilyapti. Ish jarayonlarimizni kuzatishinglar mumkin. Undan keyin, bitgandan keyin ham yana bitta chiroyli qilib обзор olib, telefonda qanaqa ishlashlarini va nima ishlashlarini ham hammasini ko'rsatib o'tib ketamiz. Bemalol Unidrivers kompaniyasiga murojaat qilishinglar mumkin yoki bemalol mana shu Changan Sergelida joylashgan avtosalonga tashrif buyurib, garantiya asosida bemalol kelib o'rnatib ketishinglar mumkin.